Oo, pullarni olib qo'ying, pullarni aka. Toshib ketayotgan bo'lsa. Buni ham qo'yib yuboring. Bo'l, Kobalt'dan bor. Nech pul deyapsiz uni? 12 ga 13. Oppoq Spark. Akalar, yana bittasi. Kraskasi qanaqa aka buni? Nech joyga berasiz? 3000 puli borga muddatini kelishib ukam nasiyaga olib ketaverasizlar demoqda. Telefon qo'yinglar akalar. 80 ming yurgan. Motor patolarga javobi texnikasiga. Texnik holatiga o'rtoqlar javob o'zining radnoy balonlari, zavodskoy. Bosuvrasiz yetsa bo'laveradi aka. Mana balonlarimiz. Holati sakadiska bilan 14 razmer. Propanda. Do'stlar 2013 Toshkent motor Propanda. Takalar assalomu alaykum barchaga. Yoz qaytib keldi, kuzda bo'lsa ham quyosh qizdirib ko'ryapsizlar. Panama, manamalar yuribmiz. Mahmudjon bratishkilar, sizlar uchun o'rtoqlar Anjon mashina bozor kelganmiz. Eng qiyin bozor syomka qilish uchun eng neudobno dedi-yu. Diskomfort dedi inglizchasiga. Xuddi shunaqa bozor to'g'ri Spark bozori borsiz. Yo, uka sotib yuboraman. Mumkin emas reklama, tudda-sudda degan gap-so'zlar ko'p bo'ladi. Lekin men sizlar uchun o'rtoqlar Sparkdan obязательно 22 mingli video qildim. Kreditash o'rtoqlar 3000 puli borga variantdan tortib, naqd pulga 6,5 ming, 7 ming atrofidagi Sparklarni ko'rsatdim. Har doimdagi videodan like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar akalar. Telefon qilib Mahmudjon kanalidan oldim ekan desanglar, skidkalarni akalarimiz qilib berishadi. Mana sizlarga bugün maşına cücücüde köp çıktı. Biz yakışayma bilasar. Katta bozor bo'ladi. Anjonda, Namanganda, Farg'onada. Mahmudjon uchun o'rtoqlar like bosib kanalga obuna bo'lsalar, Mahmudjonlar uchun mehnatini moshning qilib qo'yadi. Sizlar like bosinglar akalar, kanalga obuna bo'linglar. Uje mana. Baraka ular bo'lib, Damazlar ham chiqib ketyapti. Damazlar ham darvoqa ikki qism olib qo'yganman. O'zlar ehtiyot qilinglar, Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda. Agar nima bo'lgan taqdirda ham birinchi o'ringa sog'liqni qo'yinglar. Xohlasa qolgan narsani topib olasizlar. Muammo emas. Yigit kishi qilgan ishni boshqa odamlar bo'lavera. Inson qilgan ishni inson qiladi. Mana, tiko ham bo'kirtiryapti. Xullas agar sog' bo'linglar, ey. 25 mingta odam ko'ryapti, mingta ham like olmayapsiz. 5 ming like bosib tashlanglar aka. Bir maza qilib tavriylarda. Qadrdonlarimiz, bugungi manzilimiz Andijon viloyati Paxtaobod tumani 36 qishlog'i bo'ldi. Robihon ayamizning 67 yoshlar ekan. Musofirdagi o'g'li bilan kelinim nomidan mana bunda islomiy sovg'amiz va gullarimizni yutirgan. Hozir kiramiz akalarimizga kelinlarim nomidan tug'ilgan kunlarimdan tabriklab, ilojimiz she'rlari bilan onaxonimizga xursand qilib chiqarib turgan. 67 yoshi munosabati bilan jannatim onam gullarini va islomiy sovg'ani onamizga ko'ngil ko'tar xursand. Assalomu alaykum. Musofirda turgan Abrorjon degan akamiz nomidan va kelinlarimiz. Qadrdonlar bizdan uzoqlashmaydilar. Ummat va sovg'alari sizlarning xizmatingizga. Shay. Do'stlar, bismillohirrohmanirrohim. Okalar, Spark qatoridamiz mana. Kelaverasizlar Spark bozoriga. 2015 dedingiz akam. 15 rangi oppoq abiyezlari bor o'rtoqlar, mana tormozlari. Gidravlika, konditsioner, gazar o'rnatilgan, kraskasi 25% dedim. 25% kraskasi bor, balonlarimiz yumshoq balon. Ko'ryapsizlar holatini. Yurgani qancha? 246 ming yurgan o'rtoqlar. Pozitsiyasini so'raganlarga ikkinchi pozitsiya mana ko'ringlar. Uyonim qilamiz, poliga bor. Ko'ringlar aka, monitorlargacha bor, konditsioner, monitsioner, torpeda, orqa tomon, zinchi xol, patologlari, ko'rinishlarining holati. Pulini ham ukam chiroyli qilib kelishtirib beraman deyapti. Telefon qilaverasizlar. Xo'p, aka motor xadavoy, korobka zo'r. Ana do'stlar, chiqib tushish joylarining ko'rinishi, ichki salon holatlari, patologlari. Bir juft kolonka, temir metan gaz balon, qozonlari, zapas balon, damkrat kluch hamda bu tomondan choklar ko'rinishi. Bo'laveradi. Narxini qancha deyapsiz? 6700. 6700 kam bor. Variantchi? Variantimizga yo'q. Variantki yo'q. Barterchi? Barter bo'laveradi. Barter bo'laveradi. Oltin atrofida bitami? Teparoq. Nomerni ayting. 94. Aha. 382. Aha. 0001. Aka bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Do'stlar, Zalenta Svetta 2011 kraskasi, krilada kapotda bor. Kalpaklarni ko'ryapsizlarmi? Podsvet qilib taqib qo'ygan akalarimiz. Mana sizlarga holati. Yurgani qancha buni aka? 160. 160. 160 ming yurgan. Dokumentlar bitaveradi. Shu yerda notar sanashga gaplashaveramiz. Ikkinchi pozitsiya. Dinonim qilamiz, poliklari bor.
Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalligiga qanaqa mahsulotingiz bor? Arqada yana bilasizlar, ulumdan boshqa har qanday kasalligiga dori vaqtib ketilgan. Qanaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor? Jigardagi, buyrakdagi toshlarni erib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'ydigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyasi ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimiz tavsiya qilamiz. Pastatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashatiradigan nima bor tashlagan deyishadi. Sirop tabletkalari bor. Bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topib beramiz shu mahsulotni. Videoni past nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Ha, 1 evromi? Ha, orqa miya sarofkami? Konditsionerlar ishlaydi, akalar. Motor, xadavoy, korobka. Behijolat, teshirtirib olishga gaplashaveramiz do'stlar. Spark so'raganlarga mana ko'rlar koreyski motor holati, ko'rinishi bemalol aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Benzinmi? Benzin akalar. Yashqa sotib olgan. Ha. Orqa tomondan ko'rinish akalar. Ruxsatnomasi bor. Gazga ruxsati bor. Esi cho'rni to'lovrasizlar akalar. Mana orqada aptechka, maptechka, zapaska benzinlar ham sizlarga bonus. Barakadan keyin quyib ketaverasizlar ana. Narxi qancha aka buni? 5100 deyapsiz yaqin. 5100 kami bor. Variantchi. 3000 puli bo'lgan. 3000 puli borga variant bor. Barterchi barter. Necha oyga berasiz variantga? 5-6 oyga 3000 puli borga variantga o'rtoqlar. Olib ketaveramiz. Telefon nomeringiz 93 782 3555. 782 3555. Agar telefon qilaverasiz. Mash yerda hamma yo'q. Boshni xullas, yurish turishlarga javob akalar. 2014-yil ishlab chiqarilgan, do'stlar, kraskasi Krilo'da eshigida bor. Rangi oppoq, kimdir chaqirdi meni mana shu yerda. Bo'l, hozir o'taman. Yurgani qancha ekan? 200 ming yurgan, ikkinchi paysa. 1.5 paysa nimaga? O'zingiz luksikamisizlar? Do'stlar, ana sizlarga oldi tomondan ko'rinishi Spark so'ragan bratlarimizga rangi oppoqini nikel oblisovkalar bilan holati va bu tomondan ham ko'rinishi Toshkent motor, gidravlika, antifriz, gaz, pas, xullas mashinani ko'rinishi. Pulni ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Va mana sizlarga balonlari holati. Aka motor, xadavoy, korobka. Taniq. Hamma yo'qga javob. Do'stlar, xudo xolasa hamma yo'qga javob deyapti. Ko'ryapsizlar, ichki savollarni ko'rinishi, holati, orqa tomon, fotologlar va avtomashinaning bu tomonidan mana sizlarga holati. Linonum, polik, sinichi hol, torpeda, pleks, mleks, hamma yo'qlar bor, bemalol kelaverasizlar. Gazlargacha bor. Dokumentlar ham mashina aka. Orqa tomon stoplari hamda mana sizlarga choklar. Hamma yo'q ukam zo'r deyapti. Nomiga o'tkazib beraveramiz. Narxi qancha aka? 6500 kami bor. Variantchi? Barterchi? Bank beraversiz kerak. 11. Nomeringizni aytib qo'ying. 99li 027 39 93. Bo'ldi aka. Bozoringiz bo'lsin. Bermaganingiz bo'ldimi? 58.5 deyman. 5850 qilishdi, berilmabdi o'rtoqlar. Aloqaga chiqinglar. Yana bitta do'stlar, 2011 Spark kapotda krilada kraskasi bor. Rangi oppoq. Mana ko'rasizlar, Spark. Ikkinchi paysanmi? Birinchi pozitsiya akalar. Yurgani qancha? 480 000. Qayerdagi mashina? 480 ming yurgan o'rtoq, xortumni mashinasi birinchi pozitsiya, linonumlar qilingan. Poligini olaverasizlar. Mana sizlarga ko'rinishi mashinani. Ne pone, xullas torpeda, marpeda, orqa tomon, chexol, patolog ko'rib bosaverasizlar gazni o'rtoqlar. Motor, xadavoy, korobka qanaqa? Hamma yo'q zo'r o'rtoqlar. Motor, xadavoy, korobka hammalari zo'r. Hamda avtomashinaning bu tomonidan mana sizlarga ko'rinishi koreyski motor, gidravlika, antifriz. Ko'ryapsizlar, gazlari bor, bu tomondan ham ko'rinishi. Xo'p, dokumenti chaki? Dokumenti bitadi o'zimiz. Dokumentlarimiz chotki, shu yerda bitadi. Va mana sizlarga holatlari, ko'rinishlari. Oho, pullarni olib qo'ying, pullarni aka, toshib ketayotgan bo'lsa ham. Buni ham qo'yib yuboring. Vallaga qo'yib yuboraman. Temir metan gaz balon, qozonlarni ko'ryapsizlar o'rtoqlar, hamda bu tomondan mana sizlarga ko'rinishi.
Endi kirada yurgan mashina o'rtoqlar, eng ko'p divizioniya bo'ladigan ish mashinasi bo'ladi, bitta ko'rsatib qo'y. Mana pullar bundan boshqar bo'lmayapti, oshib-toshib xullas akalarimiz ukam javob deyapti, kelaverasizlar. Narx qancha ekan? 6000 deb beramiz. Boringlar, pul topib qo'ying. Pul topib qo'y, boring. 6000 kam bor. Variantga berasizmi? Yo'q, na. Barterchi. Barterga bo'ladi. Barterga bo'laveradi. Bo'ldi aka, bir bank ham beraverasiz kerak? Yo'q, bank. Kraskasini qilamiz buni. Mana kiringlar, kapot. Mana kiringlar o'rtoqlar va kapotda bor. Oldi kapot ustida. Nech pulga beramiz? Yo, hozir chiqdi. Nomerni ayting. 99 da. 99 da. 537. 15. 01. Bo'ldi. Yili necha aka buni? Bunisi do'stlar 2014. Kraskasi qanaqa? Mana shu shib bilan uni eshigida petnosi bor. 3-chi paysami bu? 3-chi pays. 3-chi paysa yurgani qancha? Yurgani 397. 15 balonlarimiz razmerlari 397 ming yurgan. Pozitsiyasi 3 o'rtoqlar mana salonda birato'la ko'rsatib beyasizlarga. Renault'im chexol ana holati. Qayerdagi aka mashina? Sharxonniki. Shahrixon. Ha, mana sizlarga oldi tomondan ko'rinishlar o'rtoqlar. Ko'rib, o'zlar aloqaga chiqib olib ketasizlar. Motorlarimiz Toshkent motor, gazlari bor, ABS tormozi bor, gidravlika, ha, holati. Aka motor, xadavoy, korobka. Yaxshi, motor, xadavoy, korobkalari zo'r, yog' yemaydi. Dokumentlari chi? Dokumentlari ham chotki, shu yerda bitadi akalar. Bu ma rasxod, pasxod, yog' pog' yemaydi, mashinaga javob beradi. Orqa tomon temir metan 65 talik zapas balon damkrat kurushlari joy-joyda va choklari mana ko'ryapsizlar holatini bu tomondan hamda o'ng tomondan. Narxi qancha aka? 6,5 ming kam. 6,5 ming kam bor. Variantga berasizmi? Nech pul bor? Nech joyga berasiz? Kelishamiz. 3000 puli borga muddatini kelishib ukam nasiyaga olib ketaverasizlar demoqda. Telefon qo'yinglar akalar. Nomeringizni ayting. 97-lik. 97-lik. 461 2013. Olib ketinglar aka. Matiza puliga Spark qolganini borona deb. Voy, nasiyaga to'lab yuraverasizlar aka. Aloqaga chiqinglar. Yili necha aka buni? Qop qorasidan aka. Saka diskalar bilan 2012-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa aka? Bitta kirilovda bor. Yurganichi? Birinchi paysami bu? Birinchi pozitsiya 300 ming yurgan shoxlarni qo'yib qo'ygan akalarimiz. Texnik holat aka, motor, xadavoy, korobka hammasi joyida. Avtolar yashirishdi. Mana, xudo xolasa oladigan, minadigan-a? Dokumentlari chi? Oldorqa pechatmi? Ko'rasizlar, Saka diskalari bo'lsin va mana sizlarga salonlarimiz. Renault'ın Polik, Sidenya va stoykalarini ko'ryapsizlar. Ichki salon, orqa tomon Plex, patolog, magnitofon holatlari bemalol ekan. Telefon qilish o'rtin demoqda. Aloqaga chiqib ketaveramiz. Mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Xo'p, aka, bu tomonda Plex, zadniy vid kamera. Aha, temir metan gaz balon, bir juft kolonka, qozonlarini ko'ryapsizlar aka. Bu tomonni ham mana sizlarga holatlari, zapas balon, choklari bo'laveradi. Narxini qancha deyapsiz aka? 6000 kami bor. 6000 kami bor. Variantga berasiz. 3000 puli borga variantga chiqaramiz. Necha oyga berasiz? 10 oygacha beraveramiz. 10 oygacha 3000 puli borga variantga gaplashaveramiz. Namangan Farg'ona ham kelaversinmi? Farg'ona kelaversin. Namangan. Bo'ldi, Farg'ona, Andijon o'rtoqlar kelaverasizlar, gaplashamiz variantga. Narxga necha pulga bermadingiz? 56 ga bermadik. Nomeringizni aytib qo'ying. 94. 94. 382. 62. 65. 2 ta 65. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqaveramiz o'rtoqlar. Bemalol telefon qilasizlar. Mana gap yo'q. 12 ga 13. Oppoq Spark. Akalar, yana bittasi. Kraskasi qanaqa aka buni? 20%. Yurganichi? 133 ming o'zini halola, Linonim, chexol 2-chi pozitsiya o'rtoqlar. Ana sizlarga 2013 birkalari ko'rishlar mumkin, magnitofon, xullas mashinaning salonlari mana. Dokumentchi aka? Dokument bitta o'radi? Motor, xadavoy, korobkalarchi? Motor, xadavoy, korobkalar o'tinglar go'zal, mashina yap yangi, telefon qilib olib ketaverasizlar mana akalar.
Tashkent motor gazlari bor, gidrolik, antipress, polni mana holati. Behijo otgan deydi, dokumentlari ham mashina, mashinani yurishtirishiga ham javob va mana orqa tomonlardan ham ko'rinish holatlari. Telefon qilaverasizlar. Xo'p, narxini qancha deyapsiz akam? 5600 beradi. 5600 sotilishi. Variantchi? Yo'q, naqd pul kerak. Faqat naqd pul kerak. Bank beraversiz kerak-a? Yo'q. İştir, ortağlar işte bitir ya. Nomeriniz aytib qo'ying. 99 325 3350. Bo'ldi aka, bozoringiz bersa. Mol polimni sotib beraman, mingini bir hafta, iki hafta kelsa qo'yib beraverasizmi? Ajdaniyasi agar bor, hech bo'lmasa ajdaniyasini so'radim sizlar uchun. Atak, yesli cho degan joyga to'lka shtir, bu yog'i ishni bitir. Telefon qilib olib keting. Ukam hadib oqdan qorasidan ko'rsatayotgan mana bunaqangi moviydan, GVC'dan ko'rsatadiganlarga 16 deb bizmilimi? 2016-yil ishlab chiqarilgan aka, mana bunaqa nikel ablisovkalari bilan va benzin aka mashina. Kraskasi qanaqa aka? Kapotda kiriloda. Yurganichi? 80 ming yurgan. Motor patolarga javobi, texnikasiga. Texnik holatiga o'rtoqlar javob o'zining radnoy balonlari, zavodskoy pozitsiyasi, ikkinchi pozitsiya, linonim qilamiz, poliklari bor, magnitofonlar ukam bitta o'zing ko'rsatib qo'yganlarga mana. Ko'ryapsizlar, 81202 km ichida benzini ham bor o'rtoq va pulklarini ham ko'ryapsizlarmi? Jab bo'lakchi. Yorvoradigandan ichki salon, chexol, orqa tomon, patolog ko'rinishlari. Holat agar ko'rib, o'zingizlar bahosini berasizlar. Xo'p, qani bir orqalarini ko'raylikchi. Mana ko'rinishlari, holatlari, patologlari. Orqa tomoni kam deganlarga mana to'lki benzin yurgan ekan, zapas balon, dam kiratkuluch. Gaz ko'rmagan ekan o'rtoqlar, xullas mashina benzinga yurgan. Mana. Aka narx qancha? Ha? 7000. Variantchi? Faqat naqd. Nomeriz aytib qo'ying. 99. 097. 097. 87 57. Sog' bo'ling. 16. Akalar 16 olib ketamiz. Kim nech pul bo'ldi bu? 65. Yili necha ekan? 13. 13 6100. 3-chi pallis. Mahmudjon. Mahmudjon. Tasmaga. Qancha yurgan ekan bu? 2002. Rabiyaga qancha dedingiz, tog'a? 260. Toza. Ekta mashinani chi probegi hisoblaymiz. Qulluq bo'lsin. Sot tez yana o'zini olaman. To'ylarga mininglar, qulluq bo'lsin. Akalar olib ketdi mana 2012-3 paysdan 6100 ga. Kaschi. 2002-yil ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, petnolari bor u yerda, bu yerda. Yurgani qancha? Yurgani 220 ming. Mana sizlarga nikel abisovkalar bilan birinchi pozitsiya bo'laveradi aka. Mana balonlarimiz. Holati sakadiskalar bilan 14 razmer balon hamda avtomashinaning bu tomonidan ko'rinishi. Linonim polik, chexol, torpeda, ichki salon birinchi pozitsiya. Aka qayerdagi mashina? Mashina 80 metrdagi. Ha, anjan. O'zimizga o'rtoqlar, mesning 80 metr, mesinglar o'zi shunaqa qayerdagi ekan. Motor xadavoy, korobka. Cho'k. Hamma yo'lga javob. Bitta kinopka qo'ymaydi mashinaga. Hamma qayer. Rasmasi kinopkasini olidan qo'ymaydi bunday qilib. Kinopkasini ham qo'yib qo'yganman-di. Hamma. Yashang. Bu yerda minadi, maza qildi. Olasizlar gazni, quyasizlar, minasizlar o'rtoqlar. Hamma yo'lga javob. Hamda avtomashina mana sizlarga ko'rinishlari holati. Orqa tomonlariga plekslar tortilgan. Orqasini qaytadan ochamiz. Qani akalar, orqasini ko'raylikchi. Hamda bu mashinani akalar orqa tomonidan ko'rinishlari. Temir metan gaz balon, choklari bu tomondan ko'rinishi, ichki salon, qozonlari, zapas balon holati. Aka, necha pul deyapsiz buni? Buni 5600 deyapsiz. 5600 kam bor. Variantchi? Variant yo'q, u bank-banklarda beriladi. Barterichi? Barteri bor, ular. Barteriga akalar gaplashamiz. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 127. Aha. 7990. 5 ga berasizmi? Yo, 5 ga hozir qolam. Telefon qilinglar o'rtoqlar, xullas naqdga gaplashaveramiz ekan.
Telefon qilsa naqd puli bo'lsa, maslahatini qilamiz demoqda. Propanda. Do'stlar, 2013 Toshkent motor Propanda ukam deyapti, oppoqdan mana orqada propanlar bilan. Bu 48 tami nechtali? Qozonlarini ko'ryapsizlar o'rtoqlar, holatini hamda bu tomondan choklari. Kraskasi qanaqa o'zi, aka? 2 eshik yengil karniz. 2 eshik yengil karniz bilan yurganichi? 300 000. Oy, uzr, aka. 300 000 yurgan. Qayerdagi mashina? Uydagi yo'q, shaharda mashina. Motor, xadavoy, korobka hamma yo'q joy-joyda, shaharda mashinasi, Toshkent motor, gidravlika, antispress, podravnik holatlari, ana sizlarga tuya degan akkumulyatorlari bilan akalar. Benzinga ham yuraveradi. Balonni ham bir ko'rsatib qo'yay akalar, kalichini. Pechkasi ishlaydimi, pechkasi? Ishlaydi, hamma yo'q. Bundan bu yerga pechkasini so'ranglar, o'rtoqlar, ko'ryapsizlar, ertamonda kechqurunda qaqshatqich sovuq bo'lyapti. Ha, bu tomondan holati. Xullas, mashina ikkinchi pozitsiya. Mana akalar, ko'ringlar. Narxini qancha deyapsiz, aka? 6200 jitcha kam bor. Variantchi? Yo'q, variant yo'q, panchi beraman. Barterchi, aka? Yo'q. Unga ham men. Hech bilib bermaysiz. Bilishyapti, 57, 58. Nomeringizni aytib qo'ying. 90 547 52 25. Bo'ldi, aka. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 2014 kraskasi qanaqa? Kraska bor, krilo bilan kapotni burchagida va kriloda petnosi bor. Yurganini aytib qo'yinglar. Yurgani 379 000 yurgan, rangi oppoq, Spark akalar. Va mana sizlarga motorlarimiz Toshkent, gaz, gidravlika, motor xadavoy, korobka aka. O'ta go'zal. Oldi orqa pechata mashinani? Dokumentichi. Natarsa pul sanash gaplashamiz akalar, balonni almashtiramiz va ikkinchi pozitsiya linonim polik chexol torpeda. Ana bunaqa kojani chexollar, orqa tomon plex patolog. Qanchalik? $150 kolonkalari ham bor. Ana sizlarga ko'raverasizlar. Holatlari. Orqa tomonda pioner bir juft kolonka, temir metan zapas balon, mana akalar, qozon pozon choklari deysizlar. Holatlarini ko'raverasizlar. Nech pul deyapsiz aka buni? 6,5 dan 3 yot beraman. Variantga berasizmi? Barterch. Barter bo'lara. Barterga gaplashaveramiz. Bankchi, bank. Bo'lara. Bo'lara. Telefon nomeringiz? 99. 99lik. 374. 1054. 10 dan keltirib bo'lara. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bunisi nechchi yil? 12 toza. 12 toza. Yurganichi? 292. 292 ming. Gazi bor? Bor. Mana do'stlar, birinchi pozitsiya bu. Gazlari bor, salonlari. Buni qancha deyapsiz, aka? 5600. Variantga bering, hech bo'lmasa birortasini. Variantga bersak, yana pul qolyapti. Ya, odamlar 2000 puliga ham berib yuboraman, deyapti. Ha. Mana do'stlar, koreyski motor bunisi. Aka, buni naqqa nech pulga berasiz oxiri? Nomeringiz hozirga? Xohlayman buni oling, agar xohlayman buni oling. Telefon qilasizlar, savdosini qilamiz deyapti. Arzonroq qilib beradi akalar. Mahmudjon deman esa. Kobultan bor. Nech pul deyapsiz uni? 7200. Gazi bor. Hozirgi nomerga telefon qilsangiz, Kobultan bor 14, Mos Parkam, Bus Parkam akalar, telefon qilib olib ketaverasizlar. Sog' bo'ling. Bo'ldi aka, telefon qiladi, esingizda. Do'stlar, mana sizlarga Salativisidan birinchi chiqqandan ko'rsatyapman, 2012. Kraskasi qanaqa? Ikkinchi pozitsiya. Kraskasichi? Konditsioneri bor, ikkinchi pozitsiya, konditsioneri deb qo'ying. Konditsioneri bor, ikkinchi pozitsiya, koreyski motor, gazlari bor, gidravlika, antipress, akkumulyator. Kraskasini ayting amak. Detalda bor. Detalda bor. Shpaklovka yo'qmi? Yo'q. Motor, xadavoy, korobka. Qayerdagi mashina? Shahardagi. Shaharda mashinasi do'stlar, balonlarimizni ko'ryapsizlar holatini. 4 ta balon yangi demoqda. Ko'ringlar. Shu syomka qilayotgan paytda telefon qilmasanglar akalar, mashina so'rab. Xullas do'stlar, mana sizlarga salonlarimiz, u qizib ketibdi. Choqlari, ichki salon, torpeda, orqa tomon, patolog va stokarni ham ko'ryapsizlar. Kamchilik yo'q ham o'xshadi, demak? Kamchilik yo'q, xudo xolasa. Go'zal, 7 tomondan isiriq hisob chiqibsiz-a? Ana sizlarga holat ko'rinishi. Narxini qancha deyapsiz? Narxini qancha deyapsiz? Torting bratishka. Ha? 5800 kam bo'lishi. Variantga berasizmi? Yo'q, bermayman.
Variantga bermaysiz. Barter yo'llari-chi? Bankdan bersa beraveramiz. Bankdan olib bersa beraveramiz. Bozorga necha pulga bermadingiz? So'rasin aytdi. 5400 ga kirdi, bermadingiz. Telefon nomeringizni ayting. 93 413 1048 413 1048 Nevarasizmi bu? O'xshayotgan sizga.